Assalomu alaykum, hurmatli o'zbekistonlik vrachlar, shogirdlar, Amerikada bizni eshitayotgan o'zbek diasporasi, bizlar o'zimizni vatandoshimiz endi Sharof aka To'g'izovni hammangiz taniysiz. Yana bir bora ular haqida ma'lumot berib o'tirish menimcha shart emas. Bizda shunaqa bir reja qilganmiz Sharof aka bilan O'zbekistonda tibbiyotni rivojlantirish bilan bog'liq Amerikada tibbiyotdan kelib chiqib, Yevropa tibbiyotidan kelib chiqib turli mavzularni yoritib kelamiz. Biz maslahatlashdikda Sharof aka bilan gaplashib post vaksinasyon davr, vaksinasyondan keyingi davr qanday olib borilish kerak? Amerikada vaziyat qanday? Bilasizlar, biz O'zbekiston har doim rivojlangan Yevropa davlatlar tajribasidan kelib chiqib o'zimizni siyosatimizni olib boramiz. Shu yerda bugun kecha men eshitdim, o'zbek virusologiyasini asoschilaridan biri, kerak bo'lsa asoschisi desak ham bo'ladi, Shabat Xo'jayev 98 yoshga kirib vafot etdilar kecha. Mana kecha o'qidik, Rossiyada Chazov, Yevgeniy Chazov, u ham 98 yoshda vafot etdi. Men o'zimizni o'zbek olimi bemalol Yolqin To'raqulov, Vasil Vahidovich Vahidov va Sodiq Azimovlar, O'ktamarovich Arimovlar bilan birga qo'ysa bo'ladigan buyuk mashhur virusolog olim, ularni yaqinlariga hamdardlik bildiraman, shogirdlariga hamdardlik bildiraman. Ilohim mana shunaqa bir mashhur olimlarimiz chiqaversin. Endi bizlar kelishgan holda bugungi ma'ruzani Sharof aka To'g'izov o'zlari qiladilar. Vaksinatsiyadan keyingi davr, shundan kelib chiqib savollar beramiz. Men beraman, xohlovchilar beradi. Marhamat, so'z sizga Sharof aka. Assalomu alaykum hammaga. Bu webinarni tashkil qilgan uchun sizga rahmat, Sharof aka. Demak, Shabat Xo'jayev haqida men ikki og'iz gapirmoqchiman. Bu kishi rostdan ham juda ajoyib inson edilar. Men bu odamni bir 40 yillardan beri bilaman. Bir 30 yillardan beri biz hamkorlik qilganmiz. Mana shu faytdan foydalanib yaqinlariga ta'ziya bildirmoqchiman. Bu kishi haqiqatdan katta olim, shu virusologiyani O'zbekistonda yo'lga qo'ygan katta bir buyuk olim bu kishi. Mana shu xizmatlarini unutmasligimiz kerak. Yana bir bugun mediklarni bayrami ekan, sizlarda hammalaringizni bayram bilan tabriklayman. Rahmat, rahmat. Endi men hozir slaydimni qo'yay bo'lmasa. Bemalol. Mana shu reja bor edi. Mediklarimizni tabriklash, sizdan tabrik eshitish albatta hammasi uchun katta bir stimul beradi bizlar yosh doktorlarimizga. Demak, global COVID statistikasini yana bir qaraymiz. Bu materiallar bir haftalik ichida, 4-5 kunlik ichida, bular hammasi yangi. Demak, hozir butun dunyo bo'yicha 250 milliondan yuqori odamlar COVID bilan kasallanishgan. O'lim holati 5 milliondan yuqori. Lekin vozni gapiga qaraganda bu danilar to'g'ri emas. Bu 3-4 marta ko'proq mana shundan. Mana shu hozir ko'rsatiladigandan. Demak, buni sabablari juda ko'p. Har xil mamlakatlarda har xil statistika o'barilyapti, simptomsiz o'tayapti va boshqa faktorlar bo'lishi mumkin. Endi men bir yerda aytmoqchimanki, mana yuqoridagi mana bularni har haftaligini ko'rsatganda valnabrazni ketyapti. Lekin akkumulyativni ko'rsatganda kasallik soni ham o'lim soni ham oshib boryapti. Vaziyat yaxshi tomonga o'zgarmayapti. Vaziyat yomon tomonga o'zgarib ketyapti. Buni asosiy sabablaridan biri immunitetni stabil emasligi va virusni o'zgaruvchanligi. Masalan, o'tgan yilgi yildi boshida kasal bo'lgan odamlar bu yil yildi o'rtasiga kelib 1,5 yil ichida immunitetni yo'qotishdi va qayta kasal bo'la boshlashdi. Shuning uchun vaksinatsiya kerak, chunki immunitetni ikkinchi masala, immunitetni o'zi slabi, kuchli immunitet bo'lmayapti. Umuman koronaviruslarda kuchli immunitet bo'lmaydi. Mana shu ham sabab. Endi mana shu sabablar haqida gaplashamiz bugungi webinarimizda. Demak, bir nechta vaksinalar
hazır işletiliyordu bütün dünyada onlar. Bunların hepsi yaxşı, birinci, üçüncü fazanın rezultatları gösterdi ki, vaksinalar yaxşı işliyordu. Vaksinaların efekti yaxşı. Lekin bunlar bu mana şu kursatılıyor bana 95'ten ta 50% geçti bana. Koronavaks, Sinovac'tan çıkan 50% en pasıydı. Koganlar hepsi şu 95, 80, 70 atrafındaki prosent zaşıydı. Himoya bolu yaptı adam, bugün adamlarda. Şimdi bu datalar, daniler 3. fazanı 2'ydi. Şimdi hazır bana vaksine 1 yıl atrafında bolu yaptı. Şimdi yangi global datalar hazır analiz kılını yaptı, toplanını yaptı. Hamma men bugün ayrımlarını kurstaman, lekin hammasi hali publikaga chiqarilgani yo'q. Chunki bu juda katta ish bu. Hamma davlatlardan yig'ish kerak, uni keyin abrobatga qilish kerak va chiqarish kerak. Endi bu yerda ko'rsatayapman mamlakatlarni, bir nechta mamlakatlarni vaksinatsiyasi qanday bo'lyapti. Eng yaxshi bo'layotgan vaksinatsiya United Arab Emirates, Abidjonni Arab Emirati. Bu yerda bir 80% 80'dan ziyod to'liq vaksinatsiya qilingan, 97 hammasi birga vaksinatsiya qilingan. Keyin Chili keladi va boshqalar. Umuman olganda vaksinatsiya 90% mamlakatlarda juda ham og'ir kechyapti. Vaksinani olishni xohlashmayapti va o'rtacha bir 50-60%, masalan Amerikada 60% atrofida, Rossiyada 30% atrofida vaksinatsiya qilindi. Endi mana 3ta mamlakatni taqqoslaymiz bu yerda, nima infeksiya va vaksinatsiya. Demak, Amerikaniki mana 60% atrofida 2 marta vaksina qilishdi. Bir endi mana bu yerda men ko'rsatayapman, valna qanday ketyapti. Mana yozda tushuvdi, yana hozir yana ko'tarilib ketdi. Endi bugungi ertalabki ma'lumotlarga qaraganda juda ham kuchli ko'tarilib ketishi mumkin. Rossiyaniki sizlar eshityapsizlar, ko'ryapsizlar, hozir vaziyat yomonlashib ketyapti. Chunki Rossiyada 33-35% atrofida vaksinatsiya qilingan. Mana bu United Arab Emirates, mana bu yerda men ko'rsatyapman, 88% 2 marta vaksina qilingan va tendensiya juda ham yaxshi. Mana pastga tushyapti. Mana shu 3 ta mamlakatga qaraganimizda vaksinatsiya juda ham katta rol o'ynayapti bu mamlakatlar ichida. Agar vaksinatsiyani yaxshi qilganda biz tendensiyani pastga tushiramiz. Vaksinatsiyani qilmasak bu yuqoriga chiqib ketadi. Vaksinatsiya umuman qilinmasa kontrol umuman bo'lmaydi. Bir juda ham qiyin vaziyatga kelish mumkin. Endi men bu yerda taqqoslaymanki, Rossiya bilan Xitoyniki. Rossiyada 30% atrofida, 30-35% atrofida vaksinatsiya qilingan. Xitoyda ularni gapiga qaraganda 2 milliarddan yuqori doza qilindi. Demak, prosenti bu yerda ko'rsatilmagan. Bir 90% o'zi 1.5 milliard bo'lsa, demak 80-90% atrofida vaksinatsiya qilingan. Endi kasallikni mana bu yerda ko'ryapsiz, kasallik yo'q Xitoyda. Endi buni faqat vaksinatsiya uchun emas, Xitoy karantinni merini juda ham yaxshi qilishyapti. Ularda butun mamlakat bo'yicha QR kod yo'lga qo'yilgan. Agar siz vaksina olmasangiz, agar bo'lmasa PCR data bo'lmasa, siz transportga ham chiqmaysiz, ko'chaga ham yura olmaysiz. Hammada QR kod bor. O'sha bo'yicha kontrol yaxshi bo'ldi. Demak, kontrol qilsa bo'ladi ekan. Xitoyda masalan o'zini boshqa yengil shtamlari bo'lgan degan gipotezalar bo'lgan, ular hammasi noto'g'ri. Xitoyda ham shu delta varianti bor. Hamma variantlari yerda ham bo'lib o'tdi. Virus tomonidan berdi Amerikadagi, Xitoydagi yo Angliyadagi viruslar shu o'sha viruslar, boshqa viruslar emas. Genomlari sekvener qilindi, buni hammasini biz bilamiz. Hamma materiallar publikovat qilindi. Faqat preshajdini virus shuni bilmay turibmiz shu narsani hozircha. Endi bu yerda men ko'rsatayapmanki, vaksinatsiya qilingan bilan qilinmaganlar orasidagi infeksiya. Bu mana bu yangi materiallar bilan, mana bu masalan har kungi bo'ladigan infeksiya. Bu 2 marta vaksina qilingan, bu vaksina qilinmaganlar. Mana ko'ryapsiz, mana 6 marta ko'proq infeksiya ketyapti. Vaksina qilinmaganlar orasida. Qilinganlar orasida ham vaksina bo'layapti, buni bu haqida bugun gapiramiz, lekin kam, juda ham kam. Bu 100 ming kishiga bu bo'lsa, mana 100 ming kishiga 100 ta odamdan infeksiya ketyapti bu vaksina olmaganlar. 4 ta 5 ta vaksina olganlar. Bu odamlarda vaksina ishlamayapti.
Bunlar asosan keksa odamlar. Bu haqida yana gapiramiz. O'lim holati 12 marta yuqori vaksina olmaganlarda. Vaksina olganlarga qaraganda. O'lim holati vaksina olganlarda juda ham kam. Demak, bu ko'rsatyaptiki, vaksina yordam beryapti, vaksina ishlayapti. Endi bu yerda gospitalizatsiya bu. Bu vaksina olmaganlar uchun va vaksina olganlar uchun. Gospitalizatsiya ham farqi juda ham katta. Demak, vaksina olmaganlar bir 8-10 marta ko'proq balansaga tushyapti. Vaksina olganlar kam tushyapti. Endi bolalar haqida gapirmoqchiman. Bu yangi umuman bolalar haqida ilgarigi variantlarida katta problema yo'q edi. Mana bu delta kelgandan keyin shu problema kuchaydi. Bolalarda ham kasal bo'la boshladi. Mana kichkina mana 4 yoshgacha, 11 yosh, 5dan 11 gacha, 12dan 17 yoshgacha birda ko'rinyapti. Tendensiyasi примерно bir xil. Ularda ham kasallik bo'lyapti, ular ham gospitalga tushyapti, o'lim holatlari ham bor. Bu nima uchun delta shuni qilyapti? Bu haqida hozir kelgusi slaydlarimizda gapiramiz. Bu yerda endi o'lim holati, bolalarda o'lim holati 1 yillik ichida. Amerikada 94 yosh bola nobud bo'ldi shu kasallik tufayli. 1 yilda 94ta. Ilgar bu mana shu oxirgi yilda, o'tgan yili yo'q edi, yo'q hisob edi. Bu asosan bu delta tufayli bo'lyapti. Endi hozir bolalar masalasi nihoyatda yuqoriga ko'tarildi. Endi Amerikada juda ham yaxshi ishlayapti bular, statistikasi ham yaxshi. Bolalarda agar kasal bo'lsa agar ular bir-biriga beryapti va ota-onalariga va bobolariga berishyapti virus transmission bo'lyapti. Bu katta problema keltirib chiqaryapti. Chunki immunitetni o'zi stabilni emas edi. O'tgan yilgi kasal bo'lganlar bolalardan yana virusni olishi mumkin. Vaksinani o'zi ham hamma joyda ham yaxshi ishlamayapti, ayniqsa keksalarda. Demak, bolalarda o'zining kasalligi juda yuqori emas bo'lyapti, lekin juda ham kattalarga qaraganda bir 5-10 marta pastroq. Demak, nima qilish kerak bolalarni qanday kontrol qilish kerak? Amerika hukumati kelishdiki, bolalarni ham vaksinatsiya qilish kerak. Bular tekshirib ko'rdi. Hozirgi data kechagacha ham hali yo'q ekan. Men endi kelgusi marta ko'rsataman. Bular tekshirdi, bolalarda ham trial qilishdi. Katta problema yo'q. Pfizerni ham, Modernani ham, Johnson & Johnsonni ham tekshirib ko'rishdi. Bolalarda nima side effectlari kuchli emas. Shuning uchun bolalarga mumkin deb bir 4-5 kun burun bular qaror qabul qilishdi. Demak, Pfizer, Modernani 5 yoshdan 11 yoshgacha vaksinatsiya qilish mumkin. 12-17 gacha va 18dan yuqorisi. 4 yoshgachasi hali mumkin emas. Modernani faqat 18 yoshdan yuqorisi. Johnson & Johnsonniki ham 18 yoshdan yuqorisi. Demak, hozir bolalarni vaksina qilish kampaniyasi boshlandi Amerikada, ketyapti. Demak, endi shunday savol bo'lyaptiki, agar ilgari infeksiya olgan odamlar, kasal bo'lib o'tgan odamlarga vaksina qilsa nima bo'ladi ekan? Bu qanday narsa bu? Yaxshimi, yomonmi? Nima yomon tomoni bor, nima yaxshi tomoni bor? Shu to'g'risida ishlar o'barilyapti. Mana bittasini men ko'rsatmoqchiman. Mana shu 1 yil burun kasal bo'lganlar alfa, beta va delta. Mana bu originalni bu Yuhanski varianti. 1 yildan keyin immuniteti yo'qoldi, juda ham pasayib ketdi, mana buni ko'rsatyapman, median tushib ketdi. Ayniqsa deltaniki. Chunki bular bu nimalar variantlar po очереди infeksiya qilishdi. Birinchisi Yuhan keldi, alfa, beta, keyin delta keldi. Bu datalar ko'rsatyaptiki, vaqt o'tgandan keyin kasal bo'lib o'tgan odamlarda immuniteti yo'qolyapti, yo pasayib ketyapti nihoyatda. Shu insonlar, mana shu gruppadagi odamlar vaksina qilindi bu yerda. Vaksina qilingandan keyin neutralizatsiya antitelalar qarab ko'rildi. Mana shu viruslarga qarshi. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, hamma mana shu vaksina Moderna bu. Hamma mana shu shtammlarga antitelani neutralizatsiya antitelani juda ham ko'tarib yubordi. Ming hatto bir necha minggacha. Demak, bu narsa aytayaptiki, masalan siz kasal bo'lgan bo'lsangiz o'tgan yil,
agar bu yil vaksinatsiya olsangiz, buni hech qanday yomon tomoni yo'q. Sizni immunitetingiz juda ham yaxshi ishlaydi. Bir necha oy, balki bir yil, balki 6 oy, 8 oy. Bu datalar juda ham yaxshi datalar. Endi hozir shu to'g'risida juda ko'p ishlar o'rilyapti. Qanday bo'ladi? Masalan, siz ilgari kasal bo'lsangiz, keyin vaksina olsangiz. Buni aytishdiki, hybrid immunitet. Bu gibrid immunitet. Birinchi immunitet kasal bo'lgan vaqtida bo'lgandi. Ikkinchi immunitet vaksina qilingandan keyin bo'ldi, bir yildan keyin. Keyin bu memory B cells bu pamet B cells pamet nima esimdan chiqdi hozir. Keyin antitellar CD4, CD8 bular hammasi mana shu tufayli juda yuqori ishlay boshladi. Negativ effekt ko'ringan yo'q. Demak, shunday bir gipoteza bor ediki, immune exhaustion degan paniyati bor. Agar siz kasal bo'lgan odamlarga yana vaksinatsiya qilsangiz, immunitet yaxshi ishlamaydi degan va shunday bir teoriyalar bor edi bir 70-yillarda. Shu teoriya hozir noto'g'ri bo'lib chiqyapti. Bu ko'p ishlar bo'ldi, bu kuzatilyapti mana shu olgan odamlar. Demak, bu yerda hech qanday risk yo'q. Lekin o'zingizda agar autoimmun kasallik bo'lmasa yo boshqa bir kasalliklar bo'lmasa, agar sog'lom odam bo'lsangiz, demak, shuni hozir Amerikada yo'lga qo'yishdi. Demak, odamlar yana kasal bo'lganlar ham vaksina olishyapti. Endi yana bir problema kelib chiqyaptiki, vaksinaning o'zini effekti pasayapti. Masalan, siz agar yildi boshida vaksina olgan bo'lsangiz, mana mart oyida tekshirilgandi. Mart oyida ana Pfizer, keyin sentyabrda tekshirildi. Neutralizatsiya 50% pastga tushdi. Moderna'da 30%, Johnson & Johnson'da 90% tushib ketdi. Demak, vaksinaning o'zini chiqargan immuniteti ham kuchli emas. Sababi virus o'zgaruvchan. Birinchi sababi, ikkinchi sababi bu tabiat shunday, bu virusni biologik tabiat shunday bo'lgan. Lekin o'lim holati mana shu vaziyatda ham vaksina o'lim holatini ushlab turibdi. Mana Pfizer'da o'lim holati 15% pasaydi. Moderna'da 15%, 5-10%. Hatto Johnson & Johnson'da neutralizatsiya 90% pasayib ketuvdi, lekin o'lim holati 30% pasaydi xolos. Demak, vaksina qilganingizda siz virusni yana qayta olishingiz mumkin, lekin u virus og'ir kasallikka olib kelmayapti. Balansiga tushmayapti. Yo bo'lmasa o'lim holatlari bo'lmayapti. Mana shu juda muhim. Shuning uchun hozir bu vaksinalarda o'zgartirishgani yo'q. Umuman olganda Pfizer ham Moderna ham yangi vaksinalar yaratgan. Mana Delta'ni sekvensiya asosida. Lekin hozircha bular aytayapti, kerak emas bizga. Chunki gospitalizatsiya bilan o'lim holati yomon emas. Vaksina ularni himoya qilyapti. Izroilda yaqinda chiqdi. Izroil juda ham bir yaxshi oborayotgandi vaksinatsiyani. 80% menimcha atrofida vaksinatsiya qilingan. Lekin bu bir juda ajoyib ish chiqarishdi bular. Bular tekshirib ko'rishdi. Mana vaksina nimada iyunda qilingan. Mana shundan boshlab o'sha vaksina qilgan odamlarni analiz qilishdi. Neutralizatsiyasini ham qarashdi, keyin infeksiyasini ham qarashdi. Shunday vaziyat bo'ldiki, vaksina qilgan odamlarda infeksiya paydo bo'lyapti. Mana agar bu yerda 3,5 mingta qilingan bo'lsa, demak 150 atrofida 5% atrofidagi odamlar qayta virusni oldi. Demak, vaksina kuchsizlanib qoldi, vaksina chaqirgan immunitet. Mana shulardan 3-5% og'ir kasalliklar bilan hatto kasal bo'ldi. Keyin bular qarashdiki, qaysi yoshlarda vazrasnoy asosiy problema 60 yoshdan yuqorilari bo'lyapti. 60 yoshdan pastida katta problema yo'q, vaksina ishlayapti. 60 yoshdan yuqorilarida 4-5 oylardan keyin vaksina chaqirgan immunitet pasayapti, bular qaytadan kasallanyapti. Bu datalar boshqa laboratoriyalarda, boshqa guruhlarda ham chiqyapti. Endi buni breakthrough deydi, vaksinadan keyingi bo'ladigan kasallik. Bu Amerikadan olingan rezultatlar berdi.
Mana bu yerda mana shu kuk bilan ko'rsatilgan bar graf bu hammasi breakthrough mana bu vaksina olingan odamlarda qayta kasallanish holati kuzatilyapti. Demak, umumiy tendensiya shundayki, agar siz yildi boshida vaksina olgan bo'lsangiz, agar siz keksa bo'lsangiz, agar sizda bir qandaydir xronik kasalliklar bo'lsa, diabet bo'lsa, yildi oxiriga borib siz yana qayta kasallanishingiz mumkin. Shunday vaziyat bo'ldi. Endi shuning uchun qaror qabul qilindiki, revaksinatsiya. Booster shot. Booster shot. Amerikada revaksinatsiya boshlandi. Men o'zim ham booster oldim yaqinda. Rossiyada ham juda katta gap bo'lyapti revaksinatsiya haqida. Demak, revaksinatsiya hozir Amerikada bo'lyaptiki, 65 yoshdan yuqorilari. Lekin o'zingiz xohlasangiz 65 dan pastda bo'lsa ham qilish mumkin. Keyin 18 yoshdan yuqorisi agar qandaydir problema bo'ladigan bo'lsa sog'liqda. Yo 18 yoshdan yuqorisi high risk, mana medical personnel, shu gospitalda ishlaydigan odamlar uchun. Moderna va Pfizer berilyapti asosan. Va Johnson & Johnson ham Moderna bilan Pfizerniki hech bo'lmasa 6 oydan keyin vaksina qilinishi kerak. 6 oy, 7 oy, 8 oy. A Johnson & Johnsonniki kuchsiz vaksina bo'lgani uchun 2 oydan keyin ham qayta qilish mumkin. Johnson & Johnson menimcha o'zi chiqarilib ham tashlasa kerak kelajakda. Chunki vaksina uncha kuchli emas. Endi bu yerda bir katta bir ajoyib ish qilindi. Revaksinatsiya bo'lsa nima bo'ladi? Qanday immun response? Bu yerda yana bir narsa qilindiki, masalan siz Pfizer olgan bo'lsangiz yildi boshida, hozir Moderna olishingiz mumkinmi yoki Johnson & Johnson olishingiz mumkinmi? Shunday savollar berildi mana bu yerda ko'rsatilyapti. Demak, mana birinchi kuni bu hamma nimasida birinchi kunida mana shu titr bo'lgan neutralizatsiya titri. Keyin mana 2 hafta, 3 haftadan keyin vaksina qilingandan keyin titr oshdi. Qaysi kombinatsiya bo'lishidan qat'iy nazar. Siz kombinatsiya qilishingiz mumkin, bu yerda problem bo'lmaydi. Agar mabodo siz Amerikada Johnson Pfizer olgan bo'lsangiz, Rossiyaga borsangiz, Pfizer bo'lmasa, boshqa vaksina bo'lsa, uni olishingiz mumkin. Demak, unda hech qanday bularda sababi asosiy hamma mana shu vaksinalardagi asosiy komponent S block. Spike block. Xullas, revaksinatsiya ishlaydi. Bir nechta ish chiqdi, mana shunga o'xshagan yaxshi materiallar. Vaksinatsiya ishlash kerak, revaksinatsiya ishlash kerak. Buni bundan hech qanday xavotirlanmaslik, faqat agar siz 6 oydan keyin olsangiz hech qanday bir problema bo'lmaydi. Ya'ni problema bo'lishi mumkin agar organizmda o'zi immunotaxsillik yoki boshqa bir problemalar, kasalliklar bo'lsa. Demak, bir ikki og'iz men gapirmoqchiman yangi dorilar haqida. Demak, Merck ishlab chiqdi Molnupiravir degan dori. Kasallikni gospitalizatsiyasini 50% pasaytiradi. Bu nukleozid analog bu. Nukleozid analog. Bu nima virusni RNKsi sintez qilinadigan vaqtida bu qo'shilib o'sha RNKni sinteziga qo'shiladi bu nukleozid va mutatsiya chaqiradi. Bu o'zi noto'g'ri qilingan. Bu nukleozid analog bu sintez qilgan vaqtida RNAni ishdan chiqaradi. Virus replikatsiyasi to'xtaydi. Juda ham yaxshi dori. Menimcha nima Britaniya bunga nima ruxsat berdi ishlashga. Hozir Amerikada ham yaqinda ruxsat beriladi. Bu juda katta yutuq. Ikkinchi dori birinchisidan ham qaraganda yaxshi dori. Bu dori 90% gospitalizatsiyani tushiradi. Bu dori virusni proteazasini ingibitori. Virusni proteazasi virusni bloklari poliprotein sintez qilingandan keyin kesiladi. Kesilib bir nechta bloklarga aylanadi. Ayniqsa mana bu strukturna kapsidni bloklar shu virusni maturation deydi, sazrivaniga olib keladi. Agar shu proteazani to'xtatsangiz, ingibirit qilsangiz, virus infeksionni bo'lib qoladi. Mana proteaza ingibitor turibdi. Mana nima binding nimalari ham aniqlandi. Bu dori juda katta bir yangilik. Buni endi yaqin kunlarda o'zi buni zakaz qila boshlashdi o'zi davlatlar.
yakın günlerde bu aprovat kılınadı, tasdiqlanadı ve eğer bu dori işlep çıkarılsa klinikal trial kursu yaptı ki kasallık bu başlangende bu dorini kabul kısa 5 günde tüzeladı, 5-6 günde. Nimaga gospitalga bari şart emas. Bu ikkita dori. Endi bir yana bir yaxshi katta ish chiqdi. Mana delta varianti kelgan vaqtida delta varianti tarqalishi ilgariga qaraganda 2 barobar kuchli edi. Umuman dinamikasini qaraganda har yangi mutatsiyaning tarqalishi 2 barobar 1.5 barobar 2 barobar kuchli bo'lib kelyapti. Mana shuning uchun ham delta varianti juda tez tarqalib katta problemalarni keltirib chiqaryapti. Endi asosiy nimani o'ylaydik biz o'sha S blokni mutatsiyasi uchun. Chunki mutatsiya bo'lgandan keyin u reseptorlarga kuchliroq bog'lanadi-da va tez tarqatadi kasallikni. Mana bu ish chiqdi yaqinda, mana narigi hafta chiqdi. Nukleokapsidni blokda mutatsiya bo'lgan ekan bu yerda. Shu deltada. Va nukleokapsidda mutatsiya bo'lgan vaqtida nukleokapsidni funksiyasi va virusni genomini package deydi ingliz tilida. Ichki korga joylash. Mana bu yerda turibdi mana. Mana nukleokapsid bilan RNA shu yerda birga turishibdi. Mana nukleokapsid bu envelop, mana tashqaridagi envelop, mana bu S blok. Biz hamisha o'ylardik-ki bu S blok bu juda ham birinchi shu mutatsiya bo'lsa hamma problema shu yerda. Yo'q, buni ustiga yana buni ustiga agar nukleokapsidda mutatsiya bo'lsa virusni infeksionist ochdi bu yerda. Umuman viruslarda hujayralar viruslarni sintez qilgan vaqtida virusiga qarab, hujayrasiga qarab qaysi organda bo'lyapti? 10%dan 90%gacha viruslar inactive bo'ladi. Defekt virus bo'ladi. Bu umuman hamma viruslarga xarakterli. Mana shu delta variantida mana shu mutatsiya bo'lgandan keyin shu genomni nukleokapsidni ichiga qo'yish kuchaydi virusda. 50 martagacha kuchaydi. Umuman RNA expressioni 10 martaga kuchaydi. Demak, delta variantda ham bog'lanish kuchaydi. Ham bu hujayralar masalan 10 mingta ishlab chiqadigan 1000 ta ishlab chiqadigan bo'lsa virusni mana shu mutatsiyadan keyin 50 marta ko'paydi o'sha narsa. Demak, organizm kasal bo'lganda juda ko'p infeksion virus chiqadi. Mana shu sababdan demak, delta variant kuchli. Endi men shuni davom ettirmoqchiman, mana delta sxematik ko'rsatmoqchiman. Mana virusni replikatsiyasi bo'lganda replikatsiya poetapni bo'ladi. Virus reseptorga bog'lanadi, keyin ichkariga kiradi, hujayrani ichiga, keyin nima membranasi ochiladi, genom ichkariga chiqadi, genom keyin genlarni ekspressiyasini boshlaydi, keyin strukturni nima predranni beloklar bo'ladi, bular fermentlar, viruslarni genomlarini sintez qiladigan, keyin strukturni beloklar bo'ladi, keyin virus sborka bo'ladi va tashqariga chiqadi. Mana shu nukleokapsid mutatsiya bo'lgan vaqtida mana shu genomni package mana ichkariga kirgizishi oshib ketdi kuchli bo'lib. Va keyin 50 marta ko'proq infeksion virus chiqa boshladi. Bu yutuq bu nima endi hozir olimlarda shunga undaydiki, mana shunga qarshi ishlash kerak. Mana shu nukleokapsidni inaktivitet qilishga ishlash kerak. Bu katta fanda katta maqsad qo'yildi bu yerda savol. Endi mana oxirgi qismida o'tmoqchimanki, asoratlari, vaksinalarning asoratlari nimalar bo'lyapti vaksinalar haqida. Demak, bu asoratlar umumiy asoratlar bular kuchli emas, bular bosh og'rig'i, holsizlanish, o'sha vaksina qilingan joyda qizarganligi, shunga muskullarni og'rishi, temperaturani pasayishi yo'q ko'tarilishi shunga o'xshagan. Mana bu yerda Amerikada Vaccine Adverse Event Reporting System bor, juda yaxshi yo'lga qo'yilgan bu. Bu Center of Infectious Diseases yo'lga qo'ydi buni. Qaysi gospitalda qaysi minutda agar vaksinatsiyadan keyin biron narsa o'zgargan bo'lsa, mana shu yerga xabar qilinadi.
bular materiallarni to'plab mana hozir hatto mana shu asoratlarini ham bular statistika qilishyapti. Nechi protsent bo'layapti odamlarda. Bu sistema juda ham yaxshi. Har qanday balnitsa, har qanday poliklinika chiqishi mumkin. Hamma informatsiyalarni qo'yadi. Qaysi kasalda, qachon vaksina qilingan, qachon asorat kuzatildi, nima bu kuzatildi. Bu statistika nihoyatda kerak hozir. Endi men jiddiy asoratlariga o'tmoqchiman. Bular jiddiy juda ham. Anafilaksis deydi. Anafilaktik shok o'rischaga. Bu anafilaktik shok bo'lganda vaksinatsiya qilingandan keyin bir necha minutning ichida yoki bir necha soatning ichida organizmda kuchli allergik reaksiya bo'ladi. Nafas olish yo'llari bekilib qoladi, bo'g'ilib qolish mumkin odam. Teriga har xil toshmalar chiqib ketishi mumkin, yurak ishlashi og'irlashishi mumkin. Buni endi mexanizmlari immunoglobulin E asosida, o'sha immunoglobulin E nima aktiv qilingan vaqtida ko'p organizmda ko'p proinflamator faktorlar ishlab chiqariladi. Yallig'lanishni o'xshatadigan. Immunni aktivatsiya bu. Shu vaqtida keyin o'sha spazmlar paydo bo'ladi nafas yo'llarida, qon tomir yo'llarida. Endi buni doktorlar juda ham yaxshi bilishadi, anafilaktik shok deyiladi. Bu ko'p yil, 100 yillab o'rganilgan. Bu fenomenon hamma vaksinalarda bor. Hamma vaksinalar. Mana men ko'rsatyapman, 5-sinfda juda kuchli. Millioniga 55 ta bo'lyapti. Kor, svinka, krasnuxa, veterinar ospada Amerikada bular birga qilinadi. Mana shu 4 ta vaksina birga qilinadi. Bu yerda mana bularda ham juda kuchli. Qolganlarida sekin-sekin past, lekin asosiy 50-60% vaksinalarda bu narsa kuzatiladi. Endi hozir COVID vaksinatsiyasida kuzatilyapti 2tadan 5tagacha. 1 million odamda 2ta 5ta kishida kuzatilyapti shu. Bu umuman olganda yomon emas. Bu kutilgan holat. Endi buni nima qilish mumkin? Agar shu narsa bo'ladigan bo'lsa, agar o'sha vaksinatsiyadan keyin yarim soat ushlab turish kerak o'sha insonni. Keyin antiinflamator dori bilan ushlab qolish mumkin. Demak, o'tib ketadi bu narsa. Buni yechimi shu. Lekin agar o'sha odamda agar ilgari bo'lgan bo'lsa, bu odam juda ham kuchli allergik reaksiya bo'lib anafilaktik bo'lgan bo'lsa, bu odamga protopokazi, buni vaksina qilish kerak emas. Buni majburlash kerak emas bunday odamni. Buni endi o'sha lechish vrachlari biladi. Ilgari nima bo'lgan vaziyat, o'sha rekordlarda medik. Endi bizda Amerikada medical record juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Sizni o'zingizni semeyna vrachingizda hamma narsa turibdi. Qachon bo'lgan, nima bo'lgan, qaysi vaksinadan keyin nima kuzatildi. O'sha vaksina qilaman deb borgan vaqtingizda sizga hammasini aytadi. Mana falon yil, 10 yil burun mana shu vaksina qilgansan, mana shunday bo'luvdi. 20 yil burun mana shunday bo'luvdi. Tug'ilganingda mana shunday edi. Agar analizlar bo'lgan bo'lsa, mana shular ko'tarildi, mana shular tushdi. Shunga qarab sizga aytadi, vaksina olishing mumkin yoki mumkin emas. Keyin o'z hal qilasiz o'sha narsani. Endi ikkinchi problema trombositopeniya sindrom deydi buni. Bu endi vaksina qilingan vaqtida shunday trombotik immunorespons degan narsa bor. Antitellar trombositlarni faktor 4 deydi, shunga bog'lanadi. Keyin shu vaqtida trombosinal aktivat qilinadi. Keyin o'sha koagulyatsion tizim kuchayib ketib, qon tomirlari mana nimalar trombositlar birga to'planib, tromb hosil qiladi. Bu ham hamma vaksinalarda kuzatiladi. Endi hozir bo'ldi mana 48 report bo'ldi Johnson & Johnsonda. 48 ta report. Asosan ayollar 50 yoshdan kamroq ayollar. Endi buni statistika qilganimizda 0.003% bo'lyapti. Keyin Moderna da ham kuzatildi bu. Moderna da nechta 1 million bo'lgan bo'lsa 2ta kuzatilibdi, 2ta case. Endi bu yerda ham agar shunday vaziyat bo'lgan bo'lsa, buni
nimetini gospitalize qilinadi va davolash kerak endi buni yo'llarini o'zini yo'llari bor o'sha tramda olish kerak yoki lizert qilish kerak va boshqa yo'llari bilan lekin mana shunday vaziyat bo'lishi mumkin endi miokardit perikardit miokardit это inflammation воспаление значит мышцы сердца bu yurak muskullarini yallig'lanishi perikardit yurakni abalochkasini nimasi yallig'lanishi endi bu narsa bo'layapti 0.02% 0.02% 16'dan 29 geçe 0.01% non yukarı yaşlar geçe böyle yaptı. Demek burada bu Avrupa'daki data burada Amerikan'daki data. Tür bütün 5 tür bütün 8 case 1 milyon da böyle yaptı Amerika'da. Bunu yemeyin de benimce ölüm bugün emez. Bana şu narsalar kuzatıldı yu. Bunlar davalandı. Davalandı. Ben hazırca şimdi hareket kıldım. Ölüm statistikasını hazırca tapkanım yok. Yani miyakardit, perikarditler bunlar. Bana Guillain-Barre sindrom. Bu doğrusu da cüreyim kub gap böyle yaptı. Umman bu sindrom bu bana merdi model kursatılı yaptı. Nerv hücreleri blok bilan uralgan. Meylin degen blok bilan. Nerv hücreleri bu bilasizlar kaskad bilan bir-biriga ulaşıp bir neçe santimetre bir hatta metre geçe boradi. Mana şu meylin himoya qiladi bularning ishini. Autoimmun kasallik bo'lgan vaqtida antitelalar yo'lmasa sitotoksik T-cells şu miyelinde nabut kıladı. Kiyin akson nümayesi açılıp kaladı. Şu vaxtı da Guillain-Barre sindromu simptomları kiladı. Asasen bu gavdadan pas zarap oyka erkamen kılın eğer ben nümayedir aitmagen busam. Nervler periferik nervlerde şimdi bir ayrımcaylar işlemesliği mümkün, paraliz buluş mümkün, ayrımcaylar cidem sizgir buluş mümkün. Şimdi bir fenomenim bu. Mana antitelaman nervlerle bağlanan vaxtıda. Şimdi bu infeksiyonlu kasalliklerde köpçülüğü de kuzatıladı. Bakteriyalin kasalliklerde, virüsün kasalliklerde, sitomigala virüs, herpes simplex, varicella zoster, Epstein-Barr, hepatit, HIV. Bu COVID'de mi kuzatılı yaptı? Şimdi hazır gap gitti yaptı ki vaksinasyon şunu kuçaytır yaptı. Diyen gap gitti yaptı. Rastlanan vaksinasyon kuçaytır yaptı. Bana bir de 244 kez report kılıngan. 15 milyon adamda bu. Şimdi statistikası böyle yaptı. 0.0015% vaksinasyon kılıngan da şu GBS kuzatılı yaptı. Her hal vaziyette verdi. Yani kimdedir kuşturak, kimdedir kuşsuzrak. Şimdi bu nima bilan tugaydi? Bu ayrım vaxtla paralizga olib keladi. Lekin ko'pchilik vaqtida bir necha oydan keyin o'sha periferik nervlar vastanayat qilinadi. Endi periferik nervlar umuman olganda vastanayat qilinadi bir necha oydan keyin. Agar katta juda ham katta problema bo'lmagan bo'lsa. Keyin agar o'sha infeksiya o'sha antitelani nimasi auto antitelani titri pasaysa. Demak buni mana shunday qilib ko'pchiligi blagopolishni ishod bilan tugaydi. Mana bu yerda juda ham katta bir Nature'da chiqdi ish neurologic complication shu COVID vaksinalaridan keyin. Bu yerda umuman olganda endi statistikasi juda ham past ko'pchilik neurologik o'zgarishlar bo'ladi ekan, ensefalitlar bo'ladi ekan. Guillain-Barre, ki mana yüz nervini paralizi bo'ladigan, gemoragik insult bo'lishi mumkin. Lekin statistika ko'rsatyaptiki, nihoyatda kam. Nihoyatda, hatta bir necha 10 milliondan bitta bo'lishi mumkin. Ularda ham o'lim kuzatilgan emas. Ular shu davolashdilar o'shalarni. Mana Guillain-Barre'da men ko'rsatmoqchiman 10 millionga bo'lgani mana 40 atrofida bu amerikancha data. 40 ta 10 millionga bo'libdi. A kasallikni o'zida 140 ta bo'libdi. 140 ta. Demak,
Bir de vaksina kılınganda bir de kanun kaydı var. Eğer vaksinanın faydası bulsa eğer, mesela kasallik uzu, mesela bir adam gibi katta bir problemi getirip çıkartıyken bulsa, vaksina şu problemini çürse, demek vaksina işler mümkün. Şimdi prinsip var. Keyin yani ben Gülen bir doğrusu bir iki ağız yapırmak için, kanda işleydi autoimmünün, bu mekanizmi kanda yapın. Demek birinci mekanizmi şu vaksinanın biologdaki bir kısmı gamologiya buluşu mümkün organizmdaki hücrede. Mesela o şey nervlerini kaysi bir hücre, nervlerini hücrelerini kaysi bir biologda aminokislotalar epitopi o şey virüsüge cüdeyem yakın. Şimdi neresi buladı. Başka, yani bu virüsü hali biz bilmeyemiz. Başka virüslerde şimdi neresi buladı. Şu vaxtı da virüs organizmge çüşken de antitiyeler o işe virüsü epitopiga işlep çıkarıladı. Ve şu antitiyeler organizmdaki hücrege işlep çıkarıladı. O işe hücrede epitop var. Keyin o işe hücre antitiyeler hem virüsge bağlanadı hem hücrege bağlanadı. Hücrede problemini getirip çıkarıladı. Bu autoimmün mekanizmde asası bu. Keyin ayrım alanda immunopatologiya bo'lishi mumkin. Immunokletkalar biologlarni noto'g'ri rekognitsiya qilinadi. Va uchinchi holati hujayradagi biolog o'zgargan bo'lishi mumkin. Mana shu uchta katta mexanizm bor. Umuman olganda autoimmun problema bu juda katta problema mana shu oxirgi yillarda, oxirgi mana 50-60 yillarda juda katta problema bo'lyapti bu. Endi yana bir simptomlari bo'lyapti. Vezovagal sinkop deydi. Bu vaksina qilingan vaqtida qisqa muddatda bir necha minut odam o'zi holsizlanib o'zini hushini yo'qotib qo'yishi mumkin. Qayda o'tirganini bilmaydi. Bu ham nervni sindrom bu ham. Mana shu narsa kuzatilyapti, juda ham ko'p kuzatilyapti. 62% odamlarda kuzatilyapti. Mana yaqinda olingan biz buni universitetda bir analiz qilib ko'rdik. Biz ayrimlarimiz ishonmayapmiz bunga, ayrimlarimiz ishonyapmiz. Chunki vezovagal sinkopni diagnostika qilish qiyin. Masalan, siz vaksina olgandan keyin 5 minutdan keyin siz holsizlandingizda siz uxlab qoldingiz yoki bo'lmasa hushingiz yo'qotdingiz. Shu nimadan bo'ldi? Vaksinadan bo'ldimi yoki undan oldin bir narsa bo'lganmi yoki siz xullas bu narsa hozircha aniq emas, lekin kuzatilyapti shu narsalar. Kuzatilyapti. Mana shu bu qanchalik vaksinaga bog'liqligi hali aniq emas, lekin bu narsalar 99% blagopolochniy. O'tib ketadi bir yarim soatdan keyin, bir soatdan keyin. Endi shu faktor ham hatto statistika qilinyapti. Endi men bir nechta slaydani ko'rsatmoqchiman, boshqa viruslardagi vaziyat qalay. Masalan, influenza, grip vaksinasini har yili olamiz. Mana gripda anafilaksis kuzatiladi. O'sha vaksina qilingan joyida yara bo'lib ketishi mumkin. Mana vezovagal simptom bo'lishi mumkin. Guillain-Barr sindrom bo'lishi mumkin. Va butunlay boshqa kuzatiladigan nimalar grip vaksinasi ham bo'lishi mumkin. Endi men aytmoqchimanki, COVID vaksinalarida unikalni problema bo'lgan yo'q demoqchiman. Mana yerda kor svinka krasnuxa vitrani olasizmi? Ularda ham anafilaksis bo'lishi mumkin, ensefalopatiya bo'lishi mumkin, ensefalitlar bo'lishi mumkin va hokazolar. Demak, bular bir unikal narsalar emas. Polio vaksinasida ham xuddi anafilaksis bo'lishi mumkin. Vezovagal sinkom bo'lishi mumkin va boshqa nimalar. Bu narsalarning sababi siz organizmga bir narsa kiritgandan keyin organizm o'shanga qarab reaksiya qiladi. Organizmda reaksiyasi bu individualni unikalni. Har organizmda o'ziniki bor. Organizmda endi bu ko'p narsalarni haligacha ham noma'lum. Nima uchun bir kishida shunday bo'ladi, ikkinchisida bo'lmaydi. Endi uni o'sha odamlarda o'zida qandaydir bir diagnostika qilinmagan kasalliklar bo'lishi mumkin. Yo genetikki bir faktorlari bo'lishi mumkin mana shu tomonlari. Endi men bu yerda endi savol bo'layaptiki, qayerga boramiz biz COVID bilan? Nima bo'ladi? Qachon bu tugaydi? Buning istiqbol qanday? Shu asosida bir model tuzganman, o'sha modelni sizlarga aytmoqchiman. Endi masalan biz masalan Rossiya bilan Xitoyni qarasak birga. Rossiyada 30% atrofida vaksinatsiya qilindi. Xitoyda 80% atrofida vaksinatsiya qilindi. Xitoyda hamma choralari ko'rilyapti. Endi Xitoyda voyenniy vremyani bular
karantin bilan qo'shishdi bular. Agar siz qonun qoidaga rioya qilmasangiz, olib borib qamab qo'yishadi. Shuning uchun odamlar bir yerda juda ham tartibli bo'lib qolishdi. Rossiyada endi hech kim quloq solmayapti. Vaksinaga ham quloq solmaydi, doriga ham quloq solmaydi, hech kim hech narsaga quloq solmayapti. Demak, bu yerda nima bo'layapti? Boya boshda aytgandek, masalan, yildi boshidagi kasal bo'lganlar mana yildi oxiriga kelib immunitetni yo'qotayapti. O'zi Rossiya ham katta territoriya. Rasprostranenie Rossiyada juda ham sekin bo'ladi. Katta shaharlarda bo'ladi. Ular keyin hali nima kichkina posyolkalari bor, Sibir tomonlariga hali virus yetib bormagan bo'lishi mumkin. Xullas bu sirkulyatsiya bo'layapti. Demak, virus tarqalayapti yangi odamlarda va bu odamlardan ilgarigi bir yil kasal bo'lgan odamlarga o'tyapti, ularda immunitet ishlamayapti. Demak, shunday bir sirkul butun dunyoda hamma mamlakatlarda bo'lyapti. Mana shunday tendensiya. Bu tendensiyani endi to'xtatish uchun nima qilish kerak? Xitoy qilgan ishni qilish kerak. Vaksinatsiya qilish kerak va QR kodni yo'lga qo'yish kerak. Shunda nima bo'ladi? Shunda bo'ladi, virus pastga tushadi. Cycling bo'lmaydi, sirkulyatsiya bo'lmaydi. Demak, agar Xitoyda o'zi qilib, endi Xitoy ham mana shuni qilishi mumkin o'zi, lekin Xitoy ham zashcha himoya qilinmagan, chunki Xitoy ertami kechmi baribir ular ham ochadi hammani chegaralarni, ekonomika uchun, boshqa uchun. Rossiyadan Xitoyga boradi, yana virusni olib keladi. Demak, agar Xitoy mana shu nimalarni to'xtatsa, ularda ham vaksinatsiyadan keyin yana 1.5 yildan keyin odamlar yana qaytadan infeksiya qilishlanishi mumkin. Demak, yerda ham boshlanadi. Demak, bu yerda bo'layaptiki, bu global bir narsaga kelishi kerak. Va bu modelda men ko'rsatyapman, qanday o'sha amalga oshirish mumkin. Mana bu infeksiya arbitrary unit, bu yerda shu infeksiyani ko'rsatish uchun qilingan. Bu kollektiv immunitet. Kollektiv immunitet. Demak, bu yerda kasallikni boshida masalan deylik 30 million odam kasal bo'ldi. Keyin bu yuqoriga ko'tarildi yangi to'lqinda. Shundan mana vaksinatsiya boshlandi mana shu yerdan. 1 yildan keyin. Mana bu yerda keyin kollektiv immunitet o'sha boshladi. Demak, kollektiv immunitet vaksina chaqiradigan kollektiv immunitet kasalni o'zini chaqiradigan kollektiv immunitetdan juda ham kuchli. 10 barobar, 50 barobar kuchli. Shuning uchun agar kasalda o'zi nima bo'lardi, masalan biz vaksinatsiya qilmadikda kasalda o'zi tarqalib ketsin-da odamlarda kollektiv immunitet paydo bo'lsin. Shunday bo'lgandan keyin, shunday bo'lsa agar mana kasal hozir tarqaldi bir 800 million deylik, agar vozda 3 marta ko'pligini hisob qo'yganda. Yer yuzida 8 milliardga yaqin atrofida bor. Bu 2 yil ichida bo'ldi. Masalan 800 million deylik. Demak yana 8 yil kerak bo'ladi. Kasalni o'zi tarqalishi, virusni o'zini tarqalib kollektiv immunitet chaqirishiga. Lekin bu yil kasal bo'lganlar kelgusi yilga immunitetni yo'qotadi deb recycling bo'lyapti. Qaytib kelyapti. Shuning uchun agar biz vaksina profilaktikani yo'lga qo'ymasak va mana dorilar bilan davolamasak, mana ikkita dori juda ham ajoyib dorilar keldi bugun. Mana shular bilan davolamasak, buni g'alaba qilishni iloji yo'q. Bu kasallik 10 yil, o'nlab yillar ketishi mumkin-da juda qiyin ahvolga olib ketib qo'yib qolishi mumkin. Shuning uchun mana shu ikkita strategiya, bu birinchisi vaksinatsiya, ikkinchisi mana shu dorilar bilan davolab, mana shu dorilar ham virusni nimasini pasayatiradi. Shu kontrolga olib kelish. Endi buni agar kollektiv immunitetimizni masalan deylik, endi bu juda ham optimistik model bu. Mana 3-chi 22-chi yilda oxiriga borib kollektiv immunitet 60 70 80 ga chiqadi. Vaksinatsiya va treatmentlar bilan qilsak. Endi bular ham tabiiy virus infeksiyasi bo'ladi. Immunitet o'shandan keladi, vaksinatsiya qilingan va dorilar. Shunda demak virusni biz 80-90% kontrolga olib kelamiz. Shundan keyin bir necha yil o'tgandan keyin o'zi kollektiv immunitetni o'zi kontrol qila boshlaydi. Baribir vaksinatsiya menimcha kalendarni vaksinatsiya bo'lish kerak, har yiliga bir marta.
mana virus grip shunday qilamiz. Shu keyin bir necha yildan keyin gripga o'xshab qoladi. Problema yo'qoladi, gripga o'xshab qoladi. Agar shuni qilmasak agar yana bitta faktor berdi. Masalan, eng bir nimasi xavotirli joyi immunocompromised, immuniteti yaxshi ishlamaydigan odamlar bor. Har bir mamlakatda o'ziniki bor. 70-80 ga kirgandan keyin uncha yaxshi ishlamaydi agar xronik kasalliklari bo'lsa. Yo'qmasa immunodefitsit kasalliklari bor. Saxni debit masalan immunitetni ishdan chiqaradi. Agar mana shu odamlarda virus kasal bo'lsa, u virus keyin uzoq vaqt replikatsiya qilishi mumkin. Evolyutsioner qilinadi o'sha joyda. Bu yangi mutatsiyani olib kelishi mumkin. Qancha ko'p replikatsiya bo'lsa, shuncha risk mutatsiyaga shuncha yuqori bo'ladi. Xullas, mana shu strategiyalar, endi butun dunyoning strategiyasi shu endi hozir. Nima bo'lganda ham shu virusni kontrol qilishimiz kerak va kollektivni immunitetga yo'l ochishimiz kerak. Shundan keyin g'alaba bo'ladi. Albatta, endi bo'ladi g'alaba, ertami kechmi. Faqat shuni ertaroq qilsak, butun insoniyatga foydasi bo'ladi. Katta rahmat hammalaringizga. Endi savol va diskussiyalar qilishimiz mumkin. Rahmat. Rahmat Sharof aka. Xo'p, men savolni boshlab bera qolay. Sharof aka, sizga savol. Bu virus laboratoriyadan ehtiyotsizlik tufayli chiqib ketdi dedingiz. Nima uchun bunaqa virus yaratildi? Kim uchun yaratildi? Birinchidan, demak, savol ochiq. Bugungacha biz bilmaymiz nima bo'lganini. Hech kim uni ayta olmaydi. Demak, taxminlar bor, ikkita gipoteza, katta gipoteza bor. Birinchi gipoteza bu virus hayvonlardan odamlarga o'tgan. Chunki virusni 94% nukleotidlari hayvonlardan kelgan. Nima ko'rshapalak aytdiki. Bu men 100% aytaman, bu virus ko'rshapalakdan kelgan. Qachon kelganligini bilmaymiz biz. Ertami kechmi bu narsa kelgan. Keyin ikkinchi masalaki, o'sha 6% 4% sekvensi o'zgargan. 4%. 4% bu katta narsa bu. Chunki 4% sekvensi ham juda katta narsa. Endi buni siz aytganday mumkin, agar Xitoy tomoni rekombinant nima virus. Endi virusni boya aytganman, noldan virus qilib bo'lmaydi. Uni hech qachon hech kim qilmagan. Buni teoretik ham mumkin emas. Virusni o'zgartirishingiz mumkin. Virusni yo biologik qurol bo'yicha o'zgartirishingiz mumkin, yo bo'lmasa o'rganish uchun o'zgartirishingiz mumkin. Buni qonun qoidalari bor. Virusni masalan siz virusni o'zgartiradiganingizda ruxsat olishingiz kerak. Agar shu mana shu yo'llar bilan men virusni o'zgartiraman, u virus agar ziyon keltirmaydigan bo'lsa o'zgartira olasiz. Lekin buni masalan Xitoy deylik maxfiy laboratoriyada qildi deylik. Bunga qarshi bir nechta nimalar bor. Agar Xitoy shuni qilganda edi, bugungi Xitoydan ajratiladigan virus deltadan farq qilardi. Yo'q, u yerda delta virus bor o'sha yerda ham. Angliyada ham o'sha virus bor. Hamma alfa, beta, gamma va yuhan viruslari o'sha Xitoydan tarqaldi va Xitoyga mana 2 oy burun Xitoyga yana bordi virus. Delta edi o'sha virus. Demak, bu Xitoy buni mana shu narsa aytayaptiki, Xitoy spetsialni visokopatogenni yoki niskopatogenni virus qilgan emas. Uni teoretik mumkin emas, chunki virusni bu shunchalik o'zgaruvchan, buni siz bir narsaga ushlab tura olmaysiz. Buni siz bugun qildingiz, ertaga tarqalib ketsa, bir oydan keyin o'zgaradi u. Shuning uchun Xitoy buni qildi degan narsani hatto Amerikaning razvedkasi ham aytmayapti buni. Ikkinchidan, virusni nima uchun unda tarqalib ketdi? Qanday tarqalib ketib qoldi? Ikkinchi gipoteza bu laboratoriyadan chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Yo, o'sha laboratoriyaning satrudniki kasal bo'lgan. Yo, bo'lmasa laboratoriyani bir simptomni kasal bo'lib chiqib ketgan. Yo, bo'lmasa o'sha materiallar bor, masalan, virusni qiladigan hujayralar bor, cell culture bor. Bir laboratoriyadan boshqa institutga olib borgan vaqtingizda bo'lishi mumkin. Xullas, buni yo'li ko'p. Bu ham ochiq qolyapti, buni ham bilmayapmiz. Endi Xitoy buni aytmayapti, masalan, birinchi kasal bo'lgan odamlarda qaysi virus bor edi. Shuni buni bilish juda ham oson. Agar Xitoy bugun materiallarni bersa, o'sha qon materiallari yoki bo'lmasa nima tikanlarini bersa, tishlarini virusni sekvensini qarab ko'rish mumkin. Keyin u virusni osonlik bilan aniqlash mumkin, bu qaysi virusdan haqdan keldi bu. Chunki mana bu hayvonlardan kelgan virus sekvenslari hammasi aniq. Bugungi kunda biz buni bilamiz.
hammasi data bazalarda joylashtirilgan. Lekin Xitoy o'shani bermayapti. Demak, Xitoyda bir qandaydir problema bor. Lekin biz bilmaymiz nima bo'lganini. Yana bir aytmoqchiman, men o'zim lichni, men o'zim ishonmayman shu virusni biologik qurol bo'yicha ishlab chiqarganligiga. Xitoy o'z xalqini qanday vaksina bilan emladi? O'zbekistonda qilinadigan vaksina ham Xitoy o'zi emlayapti. Xitoyda o'nlab vaksina bor. Xitoyda nihoyatda ko'p vaksina hozir. Menimcha, 5-6 tasi ishlatilyapti o'zida. Xitoyda vaksinalari hammasi o'zida tekshirib ko'rildi. Keyin Amerikada ham tekshirildi. Yevropada ham tekshirildi. Hammasi emas, qaysi birlari o'zlarida ishlatilyapti vaksinalar. Keyin Xitoy bu Yevropada chiqargan vaksinalarni ham ishlatdi. Vaksinatsiya bo'yicha Xitoy ochiq. Birda bir nima yopiq narsa yo'q. Ular publikatsiyalar chiqaryapti. Vaksina bo'yicha katta problemani hech kim ko'rmayapti. O'zbekistonda Xitoydan keltirilgan vaksina ham ishlatilyapti. Xitoyda, O'zbekistonda, Pokistonda, Indoneziyada, yana bir qaysi mamlakatlarda. Lekin 3-chi fazasi chiqqan emas maqolasi hali ham. Shu narsa chiqqan emas, nima uchun bilmayman. Endi Sharof aka, tushunarli, yaxshi. Endi qarang. Mana vaksina olganlarda grafikni chiroyli ko'rsatdingiz. Vaksinatsiya qilingan davlatlarda ikkilamchi kasallanish juda past dedingiz. Bitta qiziq savol paydo bo'ladi-da. Nima uchun tabiiy kasallanish tufayli baribir immunni faktor ishlab chiqariladi-ku? Tabiiy kasal yuqib turib, shuni orqasidan paydo bo'lgan immunitet nega mustahkam emas u? Suniy vaksina yaratilgandan, vaksinatsiya qilingandan keyingi immunitet mustahkam bo'lib chiqadi. Endi bu virusda shunday bo'lmadi. Umuman koronaviruslarda, grippda ham tabiiy virus juda ham stabil emas. Uni sabablari juda ham ko'p. Uni endi onun için biz hamma belgilerini qarab çıkışımız gerek. Tabiat şunda yaratılgan. Mesela siz herpes simplex bilan yoki sitomegalovirus bilan kasal bo'lsangiz, immunitet bir umrlik. Lekin koronavirus bunu asosiy sababi DNK viruslarda hammasida mutatsiya yo'q hisobi. O'sha ming yillik virus bugungi virus orasida juda ham kam farq bor. RNK genomik viruslarda mutatsiya nihoyatda kuchli, har oyi o'zgaradi. Bu birinchi sabab. Birinchi sabab. Masalan, siz asal o'tgan yil kasal bo'ldingiz, o'sha virusda mana shu endi bir men model qilmoqchiman, masalan deylik, uzumni bir olasiz, uzum bir shingili. O'sha uzumda 20 ta donasi bor. 20 ta. Agar shu virusni belogini shu uzumda shingiliga o'xshatsak, har 2 oyda, 3 oyda bitta donasi o'zgaradi. Keyin antitela ishlab chiqilgan birinchi uzumni o'sha donasiga 6 oydan keyin boshqa antitela ishlab chiqish kerak. Agar virus o'sha virus yana kirsa, organizm biz tanimaymiz uni virusni. Shuning uchun organizm bilmaydi uni. Mana hozir aytayapman men 1,5 yildan keyin virus o'zgarib ketdi. Bizda o'sha ilgarigi virusga chiqarilgan antitelamiz ishlamayapti. Bu asosiy sabab bu. Bu sabab katta problemani keltirib chiqaryapti. Vaksina qilgan vaqtimizda ikkinchi masala. Vaksina qilgan vaqtimizda bitta belog, konsentratsiya qilingan belog organizmga kirilgandan keyin bu yaxshi javob olyapti. Titr juda ham yuqori. Virusni o'zi kirganda o'sha titr 100 marta past. Keyin vaksina qilingan vaqtida o'sha vaksina shu immunodominantli epitopni antitelaga tayyor qilib bildi, yasalgan. Bu ilgari bir gapimizda aytuvdik, nanotexnologiya bo'yicha qilingan vaksina. O'sha vaksinalar shunday qilinganki, konformatsiyasi shu antitela ishlab chiqarishga qaratilgan. Bu yerda murakkab buni tushuntirish. Xullas, o'shani uchun antitela vaksinaga organizm yaxshi javob beryapti. Shunda yana bitta savol keyin nima uchun vaksina olish mumkin bo'lmagan kasalliklar ro'yxati, balki Amerikada bordir, bizda mana 5-6 ta kasalliklar ro'yxatini bergan. Mana vrach sifatida mana spidni bergan mumkin emas deb.
Lekin mana shu gembariya, autoimmun kasalliklar ko'p. Yaxshilab mana bu suhbatdan oldin rossiyski saytlarga ham kirsam, shuning uchun odamlarda, hattoki boshqa vrachlarda ham yuman paydo bo'lyapti. Vaksina olish mumkin bo'lmagan kasalliklar ro'yxati bir 50 da oshishi kerak. Amerika'da şu ro'yxat berilganmi vrachlarga? Mana Amerika'da 50 dan ortiq emas. Amerika'da endi shunday siyosat ketyaptiki, bu yerda agar shu vaksina qilganingizda sizda anafilaktik shok. Agar shu doston endi boya aytdim, o'sha sizni medical nimangiz, rekordingizga qaraydi bular. O'sha yerda aytadi, agar siz ilgari ham mana shu anafilaktik shok bo'yicha vaksinatsiya qilgan vaqtingizda bo'lgan bo'lsangiz, sizga aytadi. Mana siz anafilaktik shok bo'ladigan mana shunday bo'lishi mumkin. Siz xohlaysizmi yo'qmi shuni? Siz o'zingiz hal qilasiz. Yo'q, endi xohlamayman, men rishni olmayman desangiz vaksinatsiya qilmaysiz. Shunga o'xshagan kasalliklar, bir nechta kasalliklar bor, lekin ko'p emas, 50 ta emas. Endi buni bu yerda umumiy strategiya shunday. Organizmingiz agar ko'tarilsa, vaksina qilish kerak hammani. Organizmingiz ko'tarilmasa, mana GBS aytdingiz, Guillain-Barré sindrom. Amerikada bu to'g'risida hech qanday narsa yo'q. Birinchidan, bu sindromni o'zi hamma vaksinalarga qaraga bor. Keyin u ko'plab odamlarda ham bo'lishi mumkin. U katta patologiya hisoblanmayapti bu yerda. O'shaning uchun keyin uni periferalni siz bilasiz yaxshi. Sentral neyronlar bir narsa kasal bo'lganda ularni vastanayt qilish qiyin juda ham. Periferal neyronlarda vastanayt qilinyapti hozir. Bir necha oy ketishi mumkin, u vastanayt qilinadi. Endi yana bir marta o'sha asosiy strategiya har bir inson bilan individualni qarab ko'rish kerak uni. Masalan, Crohn disease bor. Yallojnik kishish traktda chronic inflammation bo'ladi. Uni kuchli formasi bor. Bir nechta TNF alfa, interferon gamma, IL-2, IL-4 mana shu ular organizmda kasallik keltirib chiqaradi. Постоянный, значит, хронический yallig'lanish. Shunda mumkin emas, chunki agar kuchli formasi bo'lsa. Chunki vaksinatsiya qilgan vaqtingizda o'sha kuchayib ketishi mumkin. Masalan, og'ir formadagi artritlar, ularda ham xuddi shunday. Endi buni umumlashtirish qiyin. Buni har kezga, har insonni o'zini vaziyatiga qarab vrach uni aniqlash kerak. Endi immunodefitsit dedingiz. Amerikada spid kasalliklari bilan kasal bo'lganlarga vaksinatsiya qilinayapti. Chunki ularda immun sistemasi yaxshi ishlamaydi, ular dorida o'tiribdi. O'shaning uchun agar qilmasangiz, agar bularga COVID kelsa, agar bular vafot etishi mumkin. Shuning uchun bularga vaksinatsiya qilinayapti. Bular ham o'zlari hal qiladi. Mana sizga vaksinatsiya qilsak, yaxshi bo'lishi mumkin. 80%. Agar COVID bilan kasal bo'lsangiz, 50% o'lishingiz mumkin. Mana o'zingiz hal qiling. Shunday vaziyatda, demak, ko'pchiligi vaksinatsiya qilishga rozi bo'lyapti. Marhamat, kimlarda savol bor? Kimda savol bo'lsa beringlar. Mumkinmi? Bemalol. Assalomu alaykum Sharof bo'y. Assalomu alaykum Nur aka, yaxshimisiz? Yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Rahmat. Matinchman. Sharof bo'y, bitta qiziq savolda. Mana Yevropada, Moskvada, Rossiyada aslida yangi valna boshlandi, ko'payib ketyapti. Endi masalan O'zbekistonni olib qaraydigan bo'lsak, hozir xudoga shukr dars o'tyapmiz, borib kelyapmiz. Masalan Toshkentga borib keldim men bir 2 kun ilgari. Endi xuddi shu yerda immun tizimining buzilishi, atvet o'z navbatida yeydigan ovqatimiz bilan qanday darajada bog'liq. Chunki katta shaharlarda gen modifikatsiyalangan ovqatlarni ishlatish juda ko'payib ketdi-ku. Shu bilan bog'liq emasmi? Rahmat savol uchun. Demak, bu savol ham juda katta global savol. Buni ham hozir ko'pchilik mamlakatlarda ko'tarilyapti. Endi organizmni sog'lom tutish uchun albatta yeydigan ovqatlar bular juda ham muhim. Masalan, Amerikada bu juda katta problema obesity deydi, semirib ketish. Bu narsaga asosiy sabab Amerikada arzon ovqatlar bor. Masalan,
organik, organik nimalardan qilingan arzon ovqatlar bor. Shu organiklardan qilinmagan. Organiklardan qilingani qimmat, qimmatroq. Endi kambag'al odamlar shu arzonroq ovqatlarni yeyishadi. Keyin organizmda semirish holati bo'ladi, semirib ketadi juda ham. Shu katta problema. Keyin shirin ovqatlar, mana Coca-Cola, Pepsi-Cola shunga o'xshaganlar, bular hammasida shakar juda ham ko'p. Bular odamni semirtirib yuboradi. Semirgandan keyin immun sistema ishlamaydi. Bu nima qilsangiz ham ishlamaydi. U ko'p patologiya keltirib chiqaradi. Bu ham bir katta problema hozir fanda. Bundan keyin mana shu COVID kasalliklarining ko'pchiligi shu insonlarda bo'lyapti. Keyin vaksina ham bularda ishlamaydi, yordam bermaydi. Bu juda katta problema. Endi genetik modifitsirovan organizm deganda bu juda ham bu savolga bir xil umumlashtirib javob berib bo'lmaydi. Masalan, guruch. Yo'qmasa bug'doy. Bu yerda hech qanday risk yo'q. Butun Amerikada, Yevropada mana shunga o'xshagan narsalarni iste'mol qilishadi. Bu yerda juda ko'p tekshirilib ko'rildi. Organizmning immuniteti bilan hech bir bog'liq emas. Endi ko'pchilik mamlakatlarda o'shani qilmayapti. Ular bilmadim nima uchun. Men bu genetik modifikatsiyani guruch va bug'doy shunga o'xshagan narsalarga qarshi emasman. Lekin shakarga qarshiman. Ma xaliba bo'lishini ko'p yesa, bu ham o'sha semizlikka olib keladi, immun sistemani buzadi. Umuman olganda, ovqatlanish masalasi juda ham muhim immunitetni funksiya qildirish uchun. Buni endi ko'p ovqat yeyish masalasi bor. Masalan, o'zimizda shunday narsalar bilan to'yga borasiz, 5-6 marta bir kunda har to'yga borib yeysiz, keyin semirib ketasiz, u ham mumkin. U toza yaxshi ovqat yesangiz ham semirasiz. Shirinlik ham semirtiradi. Xullas, umumiy qilib javob berganda, organizmni immun sistemasini yaxshi ishlash uchun kontrol qilib ovqatlanish kerak. Yaxshi ovqatni o'z vaqtida ko'p yemaslik kerak. Shunga o'xshagan narsalar, endi bu umumiy narsalar bilan. Rahmat. Xo'p, yana kimda savollar bor? Marhamat. Assalomu alaykum. Sharofni. Alim aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaşımızı, sağlı yaşım, çaçımızdan. Rahmet. Aleyiz. Bir de savalım bu arada. Tak. Bana 60 yaştan keyin kasal bugün adamlar. Tak. İyi vaksinası olgan adamlar. İkinci Mart'ta kasallıkke çalınsa kaç derecede utadı? 60 yaştan yukarılar vaksini olsa yani 6 ay 1 yıldan keyin immunitet pastga tushadi. O'sha mana hozir men ko'rsatdim Izrail datasi. Yilni boshida vaksina olgan 65 dan yuqorilari yilni boshida yilni o'rtasiga kelib yana kasal bo'lishdi. Demak, immunitet ularda ishlamayapti. Endi ularda asosiy xronik kasalliklarga kasal bo'lgan. Saqrin diabet, boshqa o'xshagan kasal. Endi mana hozir haqida shu haqida gapirdik. Demak, 65 dan yuqorisida xronik kasal bo'lsa, agar saqrin diabet bo'lsa yoki boshqa xronik kasalda immun sistema yaxshi ishlamaydi, keyin vaksinani o'zi ham yaxshi ishlamaydi. Endi hozir Amerikada shunday bo'lyaptiki, revaksinatsiya qilish kerak ularni. Men o'zim ham endi biz tengmiz sen bilan 63 ga kiryapmiz. Men revaksinatsiya qildirdim, booster qildirdim men. Demak, shu yo'l bilan biz yashashimiz kerak endi, to mana shuni kontrolga olganimizcha. Endi menimcha kelgusi yildan boshlab annual kalendarni vaksinatsiya bo'ladi. Vaksinani o'zi ham o'zgarsa kerak. Menimcha mana shu deltadagi mutatsiyalarni qo'shib qilish kerak. Rahmat katta. Yana bitta savol mumkinmi? Mumkin. Sharof Mavlonovich. Mana siz o'zingizda shu slaydlaringizda ko'rsatdingiz, Pfizerni, AstraZeneca, keyin Moderna'ni vaksinalarni hammasini taqqoslab mana o'qiganingizda nimagadir Xitoy vaksinalarini shu taqqoslamadingiz. Qacha Xitoy ham masalan ancha-uncha vaksina chiqarib, o'zini shu xalqini mana qilib turibdi, ushlab turibdi. Nimaga siz Xitoy vaksinalarini shu ko'rib chiqmadingizda bular bilan birgalikda? To'g'ri, Xitoy vaksinalari o'sha ishlarga kiritilmagan. Endi agar ilmiy ishlarda hozir qiladigan bo'lsak, 80% ishlar asosan zapadni vaksinalarda bo'lyapti. Xitoyda vaksinalarda o'zida ko'p chiqaradi, zapadda endi uncha katta ishlar yo'q. Lekin shu zapadda men ularni qarab boryapman. Asosan mana O'zbekistonda Xitoy vaksinasiniki.
bir katta problemi yok hazırgiçe. 5-6 ta statya çıktı. Bir katta bir problemi çıkargani yok ular. Keyin yana bitta narsa ki o'sha East Block hamma vaksinalarda o'sha East Block. O'sha birinchi Uxandagi shtamniki. Sizlarda O'zbekistonda qilinadigani bu peptid. Ali receptor binding domenda qilingan peptid, dimer qilingan peptid. Bitta narsani men kuzatib turibman, kutib turibman. 3-chi fazani nimasi maqolasi chiqmayapti. Xitoyda ham, O'zbekistonda ham, boshqa mamlakatlarda ham. Bu hozir ularni gapiga qaraganda bir necha 100 million odam vaksina qilindi o'sha bilan. Keyin Xitoyda boyaga aytganimdek, ular juda detal nimani bilasiz, shunday narsaki ilmiy ish qilish nihoyatda og'ir. Xitoy endi rivojlangan deymiz, ularda ham oson emas ilmiy ish qilish. Mana shu vaksinalar hozir tekshirish ketyapti. Bitta vaksinani masalan tekshirish uchun 20 ta odam olsangiz, o'shanga siz 4 ta 5 ta odam laboratoriyada ajratishingiz kerak. O'shanga millionlab pul kerak uni qilish uchun. Uni ilmiy tomoni nihoyatda qiyin, uni analiz qilish uchun. Shuning uchun bu bir katta bir ko'p ishlarda men ko'rganim yo'q Xitoy vaksinasi. O'shaning uchun men kirganim yo'q bugungi presentationda. Siz qaysi vaksina bilan bu vaksinatsiya qilingansiz? Men Pfizer olganman. 3-3 marta oldim yaqinda. Endi hozir qarasangiz hozir Moderna Pfizer eng yaxshi vaksinalar. Ona men slaydda ham ko'rsatdim. Amerikada 3 ta vaksina qilindi. Moderna, Pfizer, Johnson & Johnson. Johnson & Johnson nimasi himoyasi tushib ketdi pastga. 10% atrofida bo'lib qoldi, lekin o'limi yomon emas. Bir 60-70%. Shuning uchun aytayapman, Johnson & Johnsonni menimcha kelgusi yilda o'zgartiradi yo olishlari ham mumkin. Biz shunday deb gapiryapmiz hozir bilan. Pfizer and Moderna yaxshi, lekin mana shu yaxshi vaksinalar ishlamaydi 1-2 yildan keyin. Chunki mutatsiya bo'lyapti. Virus o'zgargandan keyin bular ham ishlamaydi, qaytadan qilinadi. O'sha platformada, o'sha mRNA bo'yicha qilinadi. Bu mana grippdan misol qilganimizda, mana gripp har yili yangi vaksina keladi. Har yili mana shu yil ham 4 valentli yaxshi vaksina keldi. Chunki gripp mutatsiya bo'lganda o'zgaryapti u ham. O'sha bilgi proteini o'zgarib kelyapti. Agar yangi vaksina qilmasangiz, bir 10% 20% odam juda kuchli kasal bo'ladi. O'lim ham ko'payib ketishi mumkin. Bu prinsip koronavirusda ham, SARSda ham xuddi o'sha. Oxir oqibat shunday bo'ladiki, har yili yangi vaksina qilish kerak va kalendarni vaksinatsiya qilish kerak bo'ladi. Rahmat. Adiba Rahimova so'rabdi. Assalomu alaykum. COVID bilan kasallangandan so'ng qancha vaqtdan keyin grippga qarshi emlansa bo'ladi deb. COVIDdan tuzalib ketish kerak. COVID simptomlari ham, viruslari ham qolmaslik kerak. Toza tuzalib ketgandan keyin mumkin. Endi 2 oy ketadimi, 3 oy ketadimi shunday qilish kerak. Shunday degan nimalar rekomendatsiyalar bor. Vozda qarasangiz, vozda ham CDCda ham ko'rsatdi buni. Biz ham mana shuni qildik shu yil. Shu savollar berdi hamcha ko'p bo'ldi. Biz ham konsultatsiya uchun o'tiramiz universitetda, odamlar telefon qilishadi, chiqishadi. Agar kasal bo'lganingizda, agar umuman kasal bo'lgan vaqtida hech qaysi vaksina mumkin emas. Sizda agar simptomlar bo'lsa va boshqa narsalar bo'lsa, umumiy qoida shunday. Ilgari shunday narsa bor ediki, epidemiya bo'lgan vaqtida, pandemiya bo'lgan vaqtida ham vaksinatsiya mumkin emas degan bor edi 60-70 yillari. Lekin hozirga kelib o'sha qoida o'zgardi. Chunki pandemiya bo'lgan vaqtida vaksinatsiya qilmasangiz, u pandemiya ko'tarilib kuchayib ketyapti. Rahmat. Nurali aka, sizning savolingiz bor edi chamda. Rahmat. Bo'lmasa hamma qatnashchilarga sizga ham rahmat tashrif qilganingiz uchun Zarboy aka. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Yana bir marta bayram bilan tabriklaymiz. Rahmat. Sizlarga ham rahmat hammaga.